Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Apelsin sharbati. Apelsin juda qadim zamonlardan beri dorivor o'simlik sifatida foydalanib kelinadi. Apelsin sharbati tarkibi C, B guruhi kabi vitaminlarga boyligi sabab juda shifobaxsh hisoblanadi. Xalq tabobatida apelsin sharbati oshqozon ichak yo'li kasalliklarini davolashda ishlatilib kelingan. Chunki u oshqozon ichak yo'li jarohati va yarasida, ishtaha yo'qligida, silla qurishida, ovqatni hazm qilish jarayonini yaxshilashda ijobiy yordam beradi. Shuningdek, u harorat yuqori bo'lgan hollarda chanqoqni qondiruvchi omil bo'lib xizmat qiladi. Apelsin sharbati avitaminoz bilan bog'liq bo'lgan bir qator xastaliklarni davolashda ham foydalidir. U organizmni tashqi muhitni zararli omillardan saqlash va infeksiyalarga chidamini oshirish uchun tavsiya etiladi. Shuningdek, og'iz bo'shlig'i yallig'lanishida, bosh aylanib, ko'z tinishi, me'da osti bezi va jigar faoliyatini yaxshilashda samara beradi. Salomat bo'ling.